Paleolit davri geologlarning hisobiga ko'ra tabiiy geografik jihatdan yozi issiq, qishi sovuq, yog'ingarchilik kam bo'lgan iqlim tartibi qaror topgan davrga to'g'ri keladi. Ana shu sharoitga mos ilk O'zbekiston hududida ilk paleolit davri odamlari yashagan manzilgohlar Farg'ona vodiysining So'x tumanidagi Selingur g'oridan va Toshkent viloyatining Angren shahri yaqinidagi Ko'lbuloq makonidan topilgan va o'rganilgan. Ko'lbuloq manzilgohi paleolit davriga oid bo'lgan manzilgoh hisoblanadi. U miloddan avvalgi 90-95 ming yillar bilan belgilanadi. Ko'lbuloq manzilgohi joylashgan hudud qirlardan, shu bilan birgalikda mana qizil olma tog' yon bag'rida joylashganligi bu yerda qadimdan ajdodlarimiz xo'jalik mashg'ulotlari bilan shug'ullanib kelganligidan dalolat beradi. Mana shu biz ko'rib turgan hudud ko'hna manzillar sirasiga kiradi desak xato qilmaymiz, chunki qadimgi davr paleolit davridan keyingi davrlarda ham, masalan bronza davrida yoki masa qadimgi davrda, ilk o'rta asrlarda, o'rta asrlarni rivojlangan davrda ham bu yerda demak bizni ajdodlarimiz yashab kelgan. Ko'lbuloq deyilishiga sabab bu yerda manzilgoh tosh davri manzilgohini yonida buloq joylashgan. Bu buloq ko'llanib oqadi. Shuning uchun ham uni xalq ko'lbuloq deb atashgan. Shu bilan birgalikda buloqni yonida O'zbekiston Fanlar Akademiyasi Seismologiya instituti tomonidan qurilgan stansiya bor edi. Mana shu stansiyada demak yer qaridagi o'zgarishlarni o'rganish uchun olimlar stansiyaga kelishgan va aytishimiz mumkin mana shu ko'lbuloqni suvini ko'tarilishi yoki bo'lmasa o'sha qaynab chiqishi yoki sokin oqishi bevosita yer qaridagi tektonik o'zgarishlarni demak aniqlab bergan. Ilk paleolit davrida odamlar to'da-to'da bo'lib, asosan g'orlarda yashaganlar. Tabiatdagi tayyor narsalarni, daraxtlarning mevalarini, o'simlik ildizlarini kavlab, yeb, tirikchilik qilganlar. Ular birgalashib yirik hayvonlarni ovlab, ushlab yeganlar. Shuningdek, mayda jonivorlarni, ularning tuxumlarini ham iste'mol qilganlar. Shunday qilib, qadimgi odamlarning mashg'ulotlari terib ozuqa topish, hayvonlarni ovlash, tosh qurollari yasash va ularni mukammallashtirishdan iborat bo'lgan. Mana shunday mehnat jarayonida odamlarning o'zlari ham o'zgarib, takomillashib borgan. Qadimgi tosh davri dastlabki insoniyat sivilizatsiyasining ilk bosqichi hisoblanadi. Bu dastlab o'sha Afrika qit'asida shakllangan turli madaniyatlar va keyinchalik davrlar o'tishi bilan Afrika qit'asidan boshqa mintaqalarga aholini ko'chishi bilan, migratsiyasi bilan boshqa hududlarda ham mana shu paleolit davrining yodgorliklari yuzaga kelgan. Bugungi kunda fanda o'sha 3 ta aholi migratsiyasini qayd etishadi, ya'ni o'sha Afrika qit'asidan aholini boshqa mintaqalarga ko'chib o'tishi 3 ta to'lqini qayd etilgan. Dastlab Yevrosiyo hududida Kavkaz hududiga dastlabki aholi migratsiyasining izlarini ko'rishimiz mumkin. Bu juda ko'plab yodgorliklarda, bulardan eng ahamiyatli yodgorliklardan biri Dmanisi g'ori. Bu yerda o'sha 1 800 000 yillar oldin yashagan inson
qoldiqlari hamda o'sha mehnat qurollari topilgan. O'rta Osiyo hududi ham mana shu aholi migratsiyasidan tashqarida qolmagan. O'rta Osiyo hududiga ham juda ko'plab o'sha qadimgi tosh davrini yodgorliklari mavjud. Masalan, o'sha mana biz ko'rib turgan Ko'lbuloq yodgorligi ham o'sha qadimgi davrlardan shakllangan yodgorliklardan biri sifatida e'tirof etilgan edi shu vaqtgacha. Dastlabki tadqiqotchi o'sha Ko'lbuloqda o'rgangan dastlabki tadqiqotchi Qosimov jumladan o'sha Ko'lbuloqda quyi qatlamlarini o'sha Ashil davriga tegishli degan fikrlarni bildirgan. Lekin keyingi yillarda olib borilgan tadqiqotlar bu fikrlarni biroz inkor qildi va mana shu yodgorligimiz o'sha eng quyi qatlamlari o'sha 90 ming yillar atrofida shakllanganligini ko'rsatdi. Yillarda arxeologlar guruhi Ko'lbuloq makonida 10 dan ortiq qatlamni o'rgandi. 730-830 santimetr chuqurlikda joylashgan ikki quyi qatlam ilk paleolit bosqichiga to'g'ri keladi. Bu qatlamlardan yirik, dag'al ishlangan tosh qurollar va hayvon suyaklari topiladi. Ko'lbuloq makonining yuqoriroq qismidan topib o'rganilgan boshqa madaniy qatlamlar bu yerda odamlar paleolit davrining o'rta va so'nggi bosqichlarida ham istiqomat qilganliklarini isbotladi. Ko'lbuloq yodgorligi O'zbekistonda paleolit davrini o'rganishda qanday ahamiyatga ega? Birinchidan bu yerda o'sha uzluksiz ravishda madaniy qatlamlar shakllanib kelgan. O'sha qadimgi o'sha 90 ming yilliklardan beri aholi intensiv ravishda o'zlashtirgan va mana shu hududlarda yashab o'tgan. Bu o'sha O'rta Osiyodagi boshqa qator yodgorliklarni ham shakllanishini o'sha yoki davrlarni belgilashda yoki madaniy o'xshashligini belgilashda ahamiyatga ega. Juda ham katta ahamiyatga ega. Ko'lbuloq yodgorligidagi tadqiqotlarning yana bir jihatini ta'kidlab o'tish kerak. Bu O'rta Osiyodagi kompleks tarzda o'rganilgan kamdan-kam yodgorliklardan biri sifatida ko'rsatib o'tishimiz mumkin, chunki mazkur yodgorlikda o'sha qator yillar davomida bu o'sha 90-chi yillarning oxiridan boshlab mana deyarli bir 20 yildan oshiqroq vaqt davomida kompleks tarzda o'rganilgan, ya'ni o'sha xalqaro ekspeditsiyalarning faoliyati natijasida kompleks tarzda o'rganilgan. Bu an'anaviy tadqiqotchilik metodidan biroz farq qiladi. Bu yerda nafaqat o'sha klassik arxeologiyani tadqiqot metodlari, balki undan tashqari o'sha tabiiy fan yutuqlaridan ham foydalaniladi. Masalan, o'sha qadimdagi iqlimni tiklashda yoki o'sha iqlim sharoiti qanday bo'lgan, bu yerda qanday tabiiy sharoit qanday, aholi o'sha atrof muhitni o'zlashtirishda qanday omillar bilan o'zlashtirilgan hududlar. Masalan, mana keyingi oxirgi tadqiqotlar o'sha Ko'lbuloq madaniy yodgorligimizni o'sha 16-chi madaniy qatlamdan to 12-chi madaniy qatlamigacha bo'lgan qatlamdagi o'sha tosh qurollarni o'rganishi ham aholini bu yerda o'sha tabiiy muhitni o'zlashtirishda farqlar yuzaga kelganligini ko'rsatib beradi. Masalan, o'sha ma'lum bir turdagi xomashyodan foydalanishda, masalan 16-chi, 17-chi madaniy qatlamlarda, masalan aytaylik, o'sha tog' yotqiziqlarda o'chiriladigan chaqmoq toshdan foydalangan bo'lsa,
Bu 12-ci sloyga qarab turib, daryo yopiqliklaridagi o'sha qayroqtosh holdagi xomashyodan foydalanish holatlari ko'zga tashlandi. Yoki ma'lum bir texnikadan qullashda ma'lum bir turdagi xomashyo tanlovi bo'lganligini ko'rsatdi. Yodgarlik hududi juda ham umuman mana shu hudud juda intensiv tarzda o'zlashtirilgan. Juda ham o'sha qadimgi jamoalar tomonidan qoldirilgan madaniyat qoldiqlarini har qadamda uchratish mumkin. Mana masalan hozir qisqa davr mobaynida shu yodgarlikda mana yuza qismidan qancha o'sha qadimgi insonlar tomonidan yasalgan tosh qurollar va ularning parchalarini topish mumkin. Tosh qurollar aynan yodgarlik hududiga yaqin bo'lgan mintaqadagi manbalardan olingan, jumladan o'sha 1.5 km hududdagi o'sha chaqmoqtosh yer yuzasiga chiqib qolgan chaqmoqtosh yopiqliklardan olingan. Hudud juda ham o'sha arxeologik yodgarliklarga boy, chunki o'sha Qulbuloq atrofida yana Qulbuloqdan tashqari bir qator yodgarliklar mavjud. Bu qizil olmalar masalan, Yoshsoy yoki Jarsoy kabi yodgarliklarni xuddi shu Qulbuloq yodgarligi kabi O'rta Osiyoni va O'zbekistonni paralel davrda o'rganishda ahamiyati juda katta. Qulbuloq hududida qadimgi jamoalarning uzluksiz tarzda yashab kelishiga sabablardan biri bu tabiiy muhit. Chunki insonni hayoti juda qadimdan tabiat bilan chambarchas bog'liq edi. U tabiatdagi mavjud resurslarni o'sha o'zlashtirish hisobigagina kun kechirdi. Chunki jamiyatda ishlab chiqarish xo'jaligi hali mavjud emas edi. Faqat shu ovchilik, yer-termachilik bilan kun kechirgan va albatta o'sha ular yashab turgan hudud suv resurslariga, hayvonot olamiga hamda o'simlik olamiga juda boy bo'lishi kerak. Tadqiqotlar natijasida 600 kvadrat metrdan ziyod maydon ochib o'rganildi va 49 ta madaniy qatlam aniqlandi. Bu qatlamlardan 3 tasi so'nggi paleolit, 21 tasi o'rta va 23 tasi ilk paleolit davriga xos deb topildi. Ilk paleolit qatlamlaridan 3000 dan ziyod tosh qurollar, hayvon suyak qoldiqlari topildi. Bu yerdagi o'sha oxirgi davrlarda olib borilgan tadqiqotlar shuni ko'rsatyaptiki, o'sha nafaqat Ko'lbuloq atrofidagi, balki unga tutash hududlar ham aholi tomonidan juda intensiv tarzda o'zlashtirilgan va o'sha madaniyatlarda farqlar mavjud. Buni biz qanday ajratamiz? O'sha madaniyatlarda ma'lum bir texnikani qo'llangan. Masalan, o'sha toshni sindirishda ma'lum bir texnika qo'llangan. Masalan, levonlar texnikasi yoki plastinka olishga yo'naltirilgan texnika, masalan o'sha Obrahmat tipidagi madaniyatlar o'sha o'rganganda mana o'sha tosh qurollarni bir-biriga solishtirganda bu madaniyatlar o'rtasida farqlar mavjudligini ko'rishimiz mumkin. Davr nuqtai nazaridan masalan aytaylik, mana Ko'lbuloq 90 ming yildan boshlab shakllanib, rivojlanib kelgan bo'lsa, mana yaqin hududda mana Katta soy masalan, bu 50 ming yildan oshiqroq davrda yashagan insonlar yoki boshqa mintaqalar. Umuman bu yerda yana bir tabiiy muhitida ozroq farqlar mavjud. Sababi mana tog' tizmasini
balandlik nuqtai nazaridan da. Masalan, o'sha o'rta balandlikdagi tog' mintaqalarini o'zlashtirilishini mana oxirgi tadqiqotlar ko'rsatgan edi. Bu o'sha o'zbek, Rossiya hamda Polsha qo'shma ekspeditsiyasini tadqiqotlari buni ko'rsatib berdi. Lekin bizni olib borgan tadqiqotlarimiz o'sha yuqori tog' tizmasini hududlari ham juda faol ravishda o'zlashtirilganini ko'rsatdi. Masalan, o'sha mana Yangibosoydan Yangibosoyning yuqori qismida o'sha muzbel yodgorligi aniqlandi. O'sha Milliy arxeologiya markazining xodimlari tomonidan bu ancha yuqori tog' mintaqasiga kiradi. Demak, o'sha yilning qaysidir bir mavsumiy davrlarida yuqori tog' tizmasidagi o'sha ekologik muhitlar ham o'zlashtirilgan insonlar. Yodgorlikning o'rta paleolit davriga oid qatlamlardan qirg'ichlar, paykonlar, retushli plastinalar, tosh bigizlar, shuningdek quyon va sug'ur suyaklari topilgan. Ko'lbuloq makoni odamlari bu davrda arxar, it, jayron, sug'ur, quyon, cho'chqa, ot, dur, tog' echkini ov qilgan. Shuningdek, bo'ri, sirtlon, tulki, shoqol, ko'rshapalak, kaklik suyaklari aniqlandi. Ko'lbuloq makoni odamlari ovchilik bilan bir qatorda yovvoyi o'simliklar, boshoqlar, mevalar, yong'oqlar, ildizlarni ham terib yeyishgan. Buni ko'lbuloq makonidan topilgan tosh yorg'uchoqlar isbotlaydi. Ko'lbuloq makoni odamlari taom tayyorlashda olovdan keng foydalanishgan. Mustiya davridagi neandertallar teridan kiyimlar tayyorlab kiygan. Tosh qurollarga berilgan ishlov texnikasiga ko'ra, ko'lbuloq tosh industriyasi o'ziga xos sifatlarga ega bo'lib, olimlar tomonidan ko'lbuloq makon ustaxonasi maqom ko'lbuloq manzilgohini asoschilari yoki mana shu hududlarda yashagan jamoalarning qaysi madaniyat sohiblari bo'lganligi masalasi bu to'lig'icha yechimini topmadi. Chunki buni aniqlashda ikki xil yo'li mavjud. Masalan, o'sha qoldirilgan tosh qurollardagi texnikani o'sha texnik tepalik jihatdan boshqa madaniyatlarga solishtirish orqali hamda antropologik materiallarni o'rganish orqali. Ko'lbuloqda antropologik materiallar faqat shu bittagina individga tegishli tish topilgan. Bu bilan bir qaysidir ma'noda bir asosliroq fikr bildirishda qiyinroq. Lekin o'sha texnika tipologiya o'sha tosh qurollarni texnika tipologiyasini o'rganish orqali biz aytishimiz mumkin, o'sha O'rta Osiyodagi mana oxirgi bu xulosa, bu albatta rossiyalik hamkasblarimizning xulosasi. O'rta Osiyodagi o'sha Obrahmat tipidagi plastinkasimon o'sha qurollarni tayyorlash texnikasini paydo bo'lishi aynan ko'lbuloq bilan bog'liq. Ko'lbuloq manzilgohini ahamiyati shundaki, bizda masalan o'sha arxeologiya fanida paleolit davrini o'rganishda madaniy qatlamlarni stratigrafiyasi degan tushuncha bor yoki o'sha qatlamlarni shakllantirish. Bu ko'lbuloq madaniy ko'lbuloq manzilgohi o'sha 22 metrgacha qazilgan bugungi kunda. Bu o'sha 22 metrlik qatlam bizga O'rta Osiyodagi shu O'zbekiston hududida yoki mana shu Toshkent viloyati vohasi hududida geologik shakllanishni ko'rsatib beradi. Geologik shakllanishni.
geologik shakllanishni o'rganish orqali biz yodgorlikni boshqa yodgorliklarni ham sanasini o'zaro sivilizatsiyasi darajasi o'sib, rivojlanib, takomillashib borgan. Bu jarayon odamlarning mehnat qilish usuli, moddiy va ma'naviy boyliklarni yaratish hamda ko'paytirib borishi bilan bog'liq. Aramız o'zlarini hayotiy ehtiyojlarini qondirish imkoniyatlari mavjud bo'lgan hududlarda o'rnashgan. Mana shunday hududlardan biri Kulbuloq manzilgohi joylashgan hududdir. Chunki bu yerda o'sha paleolit davrida termachilik hamda ovchilik bilan shug'ullanish imkoniyati mavjud bo'lganligi uchun dastlabki manzillarni mana shu yerda shakllantirishgan. Kulbuloq manzilgohida qadimgi ajdodlarimiz yashaganligini, ular o'zlarini xo'jalik mashg'ulotlarini yuritganligini biz bu yerdan topilgan ko'plab tosh qurollar, asori atiqalar asosida bilishimiz mumkin. Bu yerdan topilgan tosh qurollarni asosiy qismi Angren shahar tarixi muzeyida saqlanadi. Toshkent viloyati tarixini o'rganish, shaharning rivojlanish xususiyatlarini ochib berish. Shu bilan to'plangan tajriba asosida shahar taraqqiyotining hozirgi va kelgusi davrlarida kechadigan ijtimoiy-iqtisodiy jarayon uchun foydali bo'lgan zarur xulosalar chiqarish imkonini beradi. Biz esa keyingi ko'rsatuvlarimizda bu xususda batafsil so'z yuritamiz. Dasturlarimizni kuzatib boring.